Yo'q, unday bo'lishi mumkin emas. Bu yolg'on. Men har kuni ishchilarga yangi ovqat pishirib beraman. Kimdir o'lib qolishi mumkin emas. Tuhmat qilib qo'rqitmoqchimisan? Qo'ysangchi, qo'rqitib nima qilaman? Agar istasam bir deganda butun shaharga sharmanda qilaman. Opang vaziyatni to'g'rilamoqchi edi. Sen esa battar og'irlashtiryapsan. Qo'rqitmoqchimisan? Sen ikkita gadoyni deb opam mendan voz kecharmidi? Ammo sizlar xavotir olmang. Men rahmdilman. Begunoh odamlarga ozor beradiganlardan emasman. Qurilish maydonchasida kimdir seni ovqatingdan o'lgani masalasiga kelsak, bu gapni rost yoki yolg'on qilish meni qo'limda. O'zi bizdan nima istaysan? Menimcha tug'ilgan kun bazmimizga biror bir tomosha yetishmayapti. To'g'ri, shunday. Shunday. Telbasan, to'g'rimi? Telbalarga xos biror bir ish qilib ber. Tug'ilgan kun bazmiga biroz fayz kirsin. Yigitlar, orangizda telba bilan itni olishuvini ko'rishni xohlaydiganlar bormi? Albatta. Xonimlar, uydan qanday shovqin kelyapti? Xonim, kichik xo'jayin hovlida tug'ilgan kun o'tkazyapti. Xizmatkor bo'lganim uchun borolmadim. Gumin yana nimadir boshlagan. Alo? Rostdanmi? Yaxshi, hozir yetib boramiz. Sovg'ani ol, Guminga berib qo'y. Unga ayt, nima qilsa ham me'yordan oshirib yubormas. Xo'p bo'ladi. Oyi, DNK tahlili chiqibdi. Nima? Demak, tez orada Gotsenimni ko'ra olarkanmiz-da. Ketdik. Tezroq yur. Yo'q, yo'q, janob Gu, bunday qilmang, o'tinib so'rayman. Iltimos, o'lib qoladi. Janob Gu. Suetsin. Unga bir marta rahm qilganman. Bo'lmasa kecha o'lib ketardi. Men yana bir kun yashashiga imkon berdim. Bu uchun menga rahmat qani? Ha? Haddingdan oshib ketyapsan. Bu gaplarni menga aytyapsanmi? Bugun sen Mallavoy bilan odam va hayvon raqsini namoyish qilasan. Xiaozin. Yoki bu ayolni nima qilishimizni tomosha qilib turibsan. Gumin. Yo'q. Men roziman. Roziman. Bo'larkan. Obbo. O'tir. Yo'q. Dahuan. Laqabi Dahuan. Bu itni 10 yillardan beri boqamiz. Har kuni eng sari import qilingan yemdan yeydi. Juda tajovuzkor. 3-4 tishlashni o'zidayoq seni parcha-parcha qilib tashlaydi. Suetsin. Janob Gu, janob Gu, janob Gu. Qo'yib yuborlaring. Avval o'zingga qayg'ur.